Okey. O, tegdi. What the fuck? Bo'lishi mumkinmi? Okey, kartani ochamiz a. Basharalarga yo'qlarim. Xo'p, endi chiqamiz. O, okey, teleport bo'ldik. Qanaqasiga bitta удар da o'ldirib qo'yishim mumkin? Basharingga yo'g'i, nima men shunchalik bo'lmag'urmi meni mana bu kiyimlari? Bitta otda o'lib ketdi. Okey, bolalar, teleport vazifasini faqat o'lganimizda qo'llaymiz. Bo'lmasam o'zimizdan o'zimiz teleport bo'lavermaymiz hech joyga. Xo'p. Okey. Ha, ana bu yerda odam o'layotibdi. Yerlar tinch. Xo'p, mana bu sandiqlarda nimalar bu? Ha, necha. Wow, pul topdim, biza boydik. O, temirlar, let's go. Kiyim qilib olaman o'zimga. O, diamonds, boshqalar kerak emas. Boshqa hech kim yo'qmi? Ratchkalar. What? Minestax? Bu yana qanaqa server bo'ldi? Do'stingiz bilan o'zbek server qidiryapsizmi? Да, bu oddiy reklama bo'lishi mumkin, lekin siz bu serverga kirsiz qaytib chiqolmaysiz. O'zbeklar bilan Bedwars. Yoki do'stlar bilan 3-jahon urushi. Yoki do'stlar bilan tinchgina выживание qilishni xohlaysizmi? Va anarxiyada do'stlaringiz bilan kuchaymoqchimisiz? Siz bu yerda har xil ishlarda ishlab, narsalaringizni sotib pul topasiz va kuchayasiz. Undan so'ng do'stlaringiz bilan boshqalarning bazasiga hujum qilishingiz mumkin. Anarxiyadagi har xil droplar va katta jang. Bu serverga telefon va kompyuterda kirishingiz mumkin. Server IP'si komment va описание da bo'ladi. Minestack sizni kutmoqda. Bitta o'tayotgan qo'lni mana buni. Ha, tushunarli. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Go! To'g'irlolimi? Endi qurolim ichini og'ziga tirayman. Okey, kelib oldik. Xo'p. Mana bu yerda o'layotibdi. Mana bular yo'qolmaydimi? Kirib olamiz. Basharangga yo'g'im, qansan? Qansan? Qo'rqoq chiq endi. To'g'irladimi men qurolimni? Fu! Fu! Basharangga yo'g'im. Indamasam o'zidan ketar. Rachkani o'ldirib. Biz jiyanida bu. Mayli, necha ochib qo'yaylik endi. Biron kun qutulib ketarsan, ha? Okey. Baliq berib qo'ygan becharaga faqat. Baliq bilan boqasizlarmi sizlar? Bularni. Nimalar bor yana? Bo'ldimi? Boshqa hech nima yo'qmi? Okey, ketdimi bu yerdan? Politsiya joyimish yana. Go, go bolalar. Biz shahar kir. Let's go. Chiq, ke. Let's go. Bu yerda ham bittasi bor ekan, ko'rmay qolma. Okey, yana bormi? Tanishlarimni hammasini o'ldirib chiqdim. Ha, boshqa menimcha bu yerda hech kim yo'q. Let's go. Minus hammasi. Men politsiya joyini hammasini tinchitdim. Ha, bular nima kerak menga? Necho? Kerak narsalarim to'lib ketdi, mana nima edi? Olib ketaylik, mayli, solib qo'yamiz. Bironta baza topishimiz kerak bolalar biz o'zimizga. Bu yerda nimalar bor bilmayman. Keyin kiyim topishimiz kerak bolalar. Bu kiyimimizni abjaq chiqib, to'xtanglar, menda mana kiyim bor aytguncha. Stop, bu qanaqa kiyim? 5. Ha, bu oddiy kiyim ekan, lekin chiroyli ekan. Va endi biza o'zimizga temirdan kiyim yasab olamiz hozir. Men verstagim qani? Verstagim telib keldim qayerga? Verstagim telib kelma. To'xtanglar, men telefon ham topib oldim. Nima bu? Bola, men telefon topib oldim. What the o'yin qilyapsizlarmi? What the fuck? Bu dahshat narsa ekan, u kerak narsa ekan. O'qib qolmadi-yu buni. Bo'ldi. Solib qo'yaylik telefonni. O'ynashga kerak ekan-da faqat. Bitta verstak. Stop, boya yasagan ekanman. What the fuck? Ikkita verstak qoldi. Bekordan bekorga yasayapman. Binafsha yotoqxonam qani meni? Let's go. Uxlaymiz. Uxlash vaqti bo'ldi. Uxlash. Bola, ana bu yerda nima bu? Bola, men adashdim menimcha. Bu zombi apokalips emas. Bu buzilib ketgan dunyo. Hali umuman zombi ko'rganmi yo'q shuncha joyda yurib. Okey, ertalabki tong sindirib olamiz. Endi biz o'zimizga temirdan kiyim yasaymiz. Let's go. Va shim. O, biza ozginagina temirdan kiyinganmiz. Endi biz ham o'ldirish qiyin bo'ladi. Barcha kerak narsalarimizni mana bu yerga otib yuboramiz. Biza mashina bor edi, qayerda ilib keldim? Xo'p, bola, biza mashina bor edi, ana bu yerga qolib ketibdi. Borib olib kelay endi. Bular tirilmadimi hali? Menimcha endi tirilmasa ham kerak bu yaniki politsiyachilar. Yo, what the fuck? Hazillashyapsizlarmi? Bular har doim tirilib turadimi? Necha qiyinchilik bo'lib turaveradi. Yaxshi. U ana bu yerda vertolyotlar bor. Tepadan mashinamni olib, men mana shu yerga kiraman. Bolalar, bu yer shaharga kirishning boshlang'ich joyi. Bu yer shahar emas hali. Biza buni ham ichkarirog'iga kirsak, shaharga kirib olgan bo'lamiz. Xo'p, endi asta burilib olaylik. Mana shu tepadan tusha oladimi? O, shahar ekan-ku уже. Voy, voy, mana bu yerga tiqilib qoldim. Asta yur, yur, yur. Okey, tushdik biz. Xo'p, bino yo'qmi latlaydi. Mana bu yerda odamlar o'layotibdi. Bularni ham ichida hech nima yo'q. Mana bu yerda sandiq. Iltimos, nimadir bu? Qiziqaman-da. Sizlar uchun video chiqarsamu, sizlar videoni ko'rib kanalchalarimga obuna bo'lmasanglar. Nega? Shu iflos oq tugmachani bosib qo'yish qiyinmi? Kanalga qancha obunachi ko'paysa, kuniga video bo'laveradi. Shuning uchun iflos tugmachani bosib qo'ying. Nima bu driftwood? Qilich yo'q. Mana bundan yaxshiroq ekan дубинка da. Qilichmi bu o'zi, nima bu? Ha, qilich ekan. Nima kerak bu? Mening qurolim bor-u. Mashinani turishini qaranglar. Go, ketdi bu yerdan. Стоп, mana bu uylarga kirib ko'rmadik a biz. Asta tushib olamiz demoqchi edim, shu bilan lat yeb tushdim, Bitta yog'im qonadi o'sha. Asta kiramiz. Hello. Kim bor? Yo'q, o'lik bor ekan. Men o'lik yotavera. Nima, hamma joyga o'liklar? Bular o'ldirgan odamlar qachon chiqadi? Men zombilar chiqishini xohlayman, ne? Zombi apokalipsda. Братишка, zombilar ko'rmading? Hech nima yo'qmi bu yerda? Zombi apokalipsda zombilar chiqishini xohlayotgan odam men bo'lsam kerak. Yo'q, bu yerlarni dahshat joylar yo'q. Salomlar. Kim bor? Odamzod. Yo'q. Bandit! Bashang yo'g'im, qo'rqib ketdimmi? Zombi bormi? Bu yer bandit bosib ketganmi bu yerlarni? Bular bir o'zi yurmaydi, bolalar. Aniq, chunki bular banditlar. Братишка, quroling dahshat ekan-da. Go, mashina bilan yurishimga to'g'ri keladi. Bu yerda banditlar bor ekan. Asta mashina bilan bu yerdan suramiz. Let's go. Mashina yurur aka, otib ham ketamiz odamlar. Texnologiya. Mana shu yerdan bir rul olamiz. Let's go. Okay. O, mana bu yerda sandiq bor. Bu yerda ham bandit yo'qmi? Demak, faqat kerak narsalar. Bironta yaxshiroq qurol chiqsa ekan, odam bir mazza qilaversa. Yo'q, mana uni sudrab kelibdi, chog'lar managa chiqib ketibdi. Hech kim yo'qmi? O, men shaharga kirib boryapman. Xo'p, bu yerda nima bor ekan? Salomlar. A, bu yerda ham, ana bu yerda yonib o'chyapti. Hech kim yo'qmi? Zombilar qayerga qoldi? Kech bo'lishini kutishim kerakmikan yoki? Yo! Yeah, baby! Diamond shim topib oldim. Let's go. Mana bular nima edi? Ko'payib ketyapti qo'limga. Go, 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 go. Bola, biza yana ham ko'proq joylarga borishimiz kerak. Dahshat rivojlanib ketdik biz hozir. Rivojlanmadik, shu bilan ham o'ldirib qo'yishi mumkin banditlar. Bu yerda nima bor? Bu yerda ham katta-katta binolar bor ekan. Asta kirib boramiz. Mashinamga yo'g'im, shunaqa ham mashina bo'lam. Hello. Ha, bu yerda hech nima yo'q ekan bu yerda. Taxtalar olib ketamiz, balkim kerak bo'lib qolar. Mana bu kiyim kerak emas ekan. Shimi, qani bu? Mana shu nima edi? Ha, bu ham taxta ekan, voy, boshqacha taxta. Ketdik, bolalar, bu yerdan biza quyonni qilamiz, yoki bu yerlarga ham kirib ko'ramizmi? Menimcha, hech nima yo'q bu yerlarda ham. Salom! Yaxshilik istab, yomonlik uchun keldik. Yo, pamit nima bu? Yo, nima kerak menga? Kiyimimni tikib olaman. Nima kerak? Oy, ko'mir chiqqan yaxshi. Biza hozir o'zimizga bitta mash'ala yasaymiz. Let's go. Ikkinchi qo'lga olib olay. Yo, bolalar, endi yo'limiz yorug'. Bu yerda ketish kerak. Bir yaxshi narsa umuman chiqqani yo'q. Mashinamga yo'l ochishim kerak men hali. Ketdik, ketdik, bola, shahar kiramiz. Voy, tiqilib qoldik. Ol, yaxshi. Ha, bo'ldi. Mashinasiz qoldik, bolalar. Bu bilan yurish juda azob ekan. Undan ko'ra piyoda yurganim yaxshi. Go, bola, biz mana shu yerdan tepaga chiqamiz, tomdan kuzatamiz yo'llarni. Nimalar bor ekan? Go. Let's go. Biza tepaga chiqib oldik. Bu yerda nimalar bor? Yo, what the fuck? Wow. Bu rostdan ham shahar-u. Bunaqa katta shahar. Talonchilar yo'qmi hech joyga? Okay, hozircha hech kim ko'rinmayapti. Mana bu yerlarni qaranglar, what the fuck? Chiqishga chiqib, endi pastga qanday tushamiz demoqchi edim. Menda chelak bor. Let's go. Yaxshim chelak topib oldim. Manzarani qaranglar, yo. Kech bo'lyapti, bolalar. Biza bir kecha uxlamay turamiz, chunki hali zombi ko'rganim yo'q. Men zombi topishim kerak. Zombi apokalipsda bekorga aytilmaydi-yu. Wow, marketga keluvdik, bolalar. Biza marketdan non topdik, lekin mana bu non bilan bir xil emas ekan. Nigerroq ekan mana bu non. O, yana sandiq, nimasi yo'q. Yana sandiq, hech nimasi yo'q. Yana sandiq, bunda bor aniq. Yaxshi ham qasam ichirmadim, kesib tashlayman deb. Wow, yaxshi, ikkita bizning golden apple'imiz bor, ya'ni oltin olma duvor. Biza mashinasiz qoldik. Hello, bu yerda kim bor? Muncha sandiqlar, aniq bilaman, ichida hech nima yo'q. Yo'q, mana bu bizning qo'limizdagi факел, mana bular yo'qotaveryapti, qaranglar. Buncha real issiqlik mana bularga ta'sir qilyapti. Yaxshi. Kech bo'lyapti, bolalar. Biza bir kecha uxlamaymiz. Ya'ni uxlaymiz-yu, ozgina kutib turamiz. Yo'q, mana bular ham yo'qolib ketyapti. Tepaga chiqib qolamiz. Kimdir bormi? Zombi. Alo, zombi onasi. Ey, hech kim yo'q demoqchi. Mana bu yerda yorug'lik. Ko'ringlarmi yorug'lik? Ketdi, ketdi, ketdi. Свет yonyapti. O, yo'g'imga аптечка ko'rishim kerak. Yurolmay qoldim. Tezlash, kir, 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 kir. Let's go. Bu yerda nima bor? Kim bor? Ha, hech kim yo'q bu yerda. Go, biza аптечка urib olamiz oyog'imizga. Qanaqa ursam bular? To'xtanglar, menda аптечка lar bor edi mana. Bu oyoqqa. Okey, bunisi qancha tuzaldi? Hech qancha tuzalmadi-yu. Ha, 10 sekund bor ekan, keyin tuzalar ekan. Yaxshi. Keyin bularni ham qilib olamiz. Bu oyoqqa. O, ha, bu keyin yana sekund bilan ko'payaverar ekan. Yaxshi. Kech bo'ldi. Kechga ham zombi ko'rmasam, endi men otimni boshqa qo'yaman. Zombi zoti bormi? Cho'chqalar zoti-yu bu yerlar. What the fuck? Bolalar, xaritada ham bironta zombi ko'rsatgani yo'q. Lekin buni qaranglar turishini. Xartga turibdi. Zombi bo'lishi aniq. Menimcha, men zombi apokalips deb qo'ymayman. Videoning nomini ya'ni. Yo! What the fuck? Woohoo! Basharangga, o'g'lim, bir gapirib o'tsang bo'lmaydimi? Qayerdandir o'q ovozlar keldi, bolalar. Oldimizda dedi lekin. Anna. Basharangga, o'g'lim. Qanisan? Ana yurish sandiq bor. Qani bu qaysi teshigidan o'tdi? Cho'chib ketdimmi? Ana samolyotning ichida emas. Pok, qanisan? E, qani iflos? Indamay o'ldirib qo'yadi-da, asam chiqar keyin yana. Yaxshisi uxlayman, uxlayman mana shu yerda. Baribir zombi chiqmas ekan, bolalar. Okey, uxlaymiz. Va nihoyat ertalab. Menimcha, videoni nomini zombi apokalipsis emas, nas bosgan shahar qo'yaman u. Ah, mana uxla, mana bolalar, uxla, mana bu yerdan teshik o'tilgan. Demak, bolalar, bizani u tomondan otishgan. Mana bu tomondan otishgan. Okey, yaxshim chap berib qoldim. Братишка, ko'rmadingmi sen? Meni kim otdi? Bola, biza uni izlaymiz. Men qasdimni olishim kerak. Mana shu tomondan otilgan o'q bo'lsa, mana shu yerlarda bo'lgan u. Qayerga qochib ketdi endi? Qanisani? E, yo'qoldi. Ana, bolalar. O, tegmas ekan buni. Ozgina o'tirib olamiz. Yotib olamiz yaxshisi. Xo'p, men yana oyog'imga аптечка qilaymen yana. Xo'p, okey, bunga qilamiz. Xo'p, ana bu yerda ular, mana banditlar. Yo, asta borib ularni o'ldiraveramiz. Mana buni ismi bormi, nimasi bor? Ha, jonini ko'rsatar ekan. Ana banditlar, bolalar. Братишка hozir shu yerda edi. Hozir asabga tegib, yo'q joydan o'ldirib qo'yadi. Yo, hozir ko'rdim, qani? Wow! What the fuck? Basharangga yo'g'i. Qayerga o'ldim? Mana bu yerda o'ldim. Qani bu? Qayerda o'tdi? Ko'rib bo'lmayapti ularni. Ikkita удар ga o'ldirib qo'yibdi. Qansana? Basharangga yo'g'im, qayerdan o'tdi? Menimcha, ko'rdim. Ha, ana bu yerda kimdir yuribdi. Asta orqasidan boramiz. Let's go, bittasi meni. Sharingga yo'g'i. Qancha so'ksam ham kam senga. Faqat o'ldirib qo'yaverasizlar. Yana sherigi bo'lish kerak buni. Bir o'zi yurmaydi banditlar. Ana. What the fuck? Qurolimni otyapman. Asam chiqishni boshlayapti. Men shu yerga spam qo'yib ketay. Basharangga o'g'im. Og'izdan sut ketmagan bola menga talmashadi. Qansani? Fuqingni chiqarib og'zingga solib qo'yaman. Let's go, bittasi meni. Voy, orqadan? Ha, okey, o'ldi. Orqadan hech kim otmadi, shuni o'qib keldi menga. Ha, bir archga nima bo'lyapti? Nimadir не то mi? Aytsam, o'zim to'g'rilab qo'yaman. Yo, to'y po'y ham qilaveravering. Ishlanga yo'q. Mana bu yerda ham yana bitta негр ko'rdim, mana. Bu bilan otamiz endi. Bitta удар. Okey, минус. Banditlaringga yo'g'im. Xo'p, oyog'imga tezroq men аптечка olmasam bo'lmaydi. Ana bu yerda ham, tepada ham qanaqadir odamlar bor. The fuck? Ke. Shiringa yo'q. Yomon крыса ekan, bular. Nima otib tashlar ekan? Bir otyapman desa, cho'chqa paydo bo'ldi ana ichida. Otyapman desa, ha, o'tirdi, bir qarab qo'yish ham yo'q. Xo'p, ichkariga kirib, men oyog'imni to'g'irla, oyog'im hozir apchaq chiqib ketadi. Men umuman to'g'irlayverdim hamma joyimni. Let's go, mana bu narsa dahshat ekan. Butun joyini to'g'irlaver ekan. Yaxshi. O, suv olib ketamiz aka. Endi, bolalar, biza mana bu yerdan chiqish xato. Hozir yana ular tirilib qolishi mumkin. Shuning uchun biza mana shu yerdan tikkalay ketaveramiz. Men ana bu yerda ikkita odam ko'rdim tomda. Agar sizlar ham ko'rgan bo'lsanglar, bola, u yerda nima bu? Ana, tepada kimdir ko'rgandek. Ana, bola. U yerda baza bormi qanaqadir yana? Qanaqa baza? Tepaga chiqib ko'rishim kerak men yana. Xo'p, bizada bloklar bor. Ketdi, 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 bola. Ana bu yerda qaranglar, kattakon joylar bor ekan. Xo'p, bola, bu yer qanaqa joy? What the fuck? Bola, zombilar ovozi kelyapti pastda. Let's go. Menimcha, zombilar paydo bo'lishni boshladi. Okey, короче, bola, biza, короче, bola, men o'laverib charchadim va men bu rivojlanishni dahshat zo'roq qilish uchun o'zimga bitta yangi kiyim oldim. Да, bu ozgina cheat desa ham bo'ladi-yu, lekin naloj, bola, har doim o'lib qolish odam joniga tegdi. Basharalaga yo'g'im. Yo, men o'shani tepasi chiqaman baribir. Lekin kiyimni dahshatidan oldim. Yo. What the fuck? Ko'rdinglarmi zombini? Qo'liga ko'z bor buni, bolalar. Nimagadir render bo'lyapti. O'shani o'ldirib olay. Let's go. Ana qo'liga qaranglar, nima bu? Yo, sindiryapti. Derazani sindirdi, bolalar. Basharangga yo'g'im. Ko'rdinglarmi? Derazani sindirdi. E, bular qanaqa zombi? Endi kerak analardan qutuldim desam. Okey. Shiringa yo'q. Yo, tezroq tepaga chiqib olishimiz kerak. Mana bular hozir yana tirilib qoladi. Yaxshi. Asta tepaga chiqib qolamiz. Qo'liga qanaqa miltiqlar bor bularni? Let's go. Минус. Bola, meni hamma joyim og'rib ketyapti. Tezroq bitta medik. Okey. Bular tirilmaydi hali. Buni ichidan bor. Nima, аптечка yo'q? Ничё. Аптечка kerak menga hozir. Bu yerda hech kim yo'q. Аптечка, аптечка. Аптечка yo'q. Tepada bormikan? Yo, let's go. Nihoyat ibodatlari. Okey, bular kerak emas, faqatgina аптечка kerak menga. Xo'p, ya men ishlatyordimmi yana? What the fuck? Men hamma joyim to'la ichida bittasini ishlatyordim o'zimdan o'zim. Wo, Eiffel minorasi. Let's go. Mana tepasida ham eshitma yo'qmi? Okey, yo'q. Ko'p, bola, biz Eiffel minorasini tagiga tushib ko'ramiz. Kech bo'ldi, bola. What the fuck? Miyamdan yedim. Mana bu orqadagi ham tirilibdi, bola. Qani? Yo. Kim o'tdi menga hozir orqadan? Yo, o'sha otdimi boyaniki? Bitta miyamdan yedim, bo'ldi, uxladim. What the fuck? Okey, bola, okey, bola. Go, uxla, ya bu yerda uxlash не то, uxlab bo'lmaydi bu yerda. Pastga tushib bor. Suv. Okey. Basharangga yo'q. Shu peti ham o'xshamaydimi? Yana ishlatamanmi? Ничё, go bo'ldi, mana shu yerda uxlab olamiz a. What the fuck? What the fuck? Zombilar spawn bo'lishni boshladi. Basharangga yo'g'i. TNT otyordimi? Yotoqxonamni taylab kelman. Nima bo'lyapti? Qor yog'ishni boshladi. Basharangga yo'g'i, yotoqxonamni taylab kelman. Ko'zimni qaranglar. Ничё, qonga qon, jonga jon. Chekinganni ko'zilib sakrab tushsin. Tumanmi bu? What the fuck? Filmni norasi. Uch qala nima buncha ko'p bu yerda? Ko'rdinglarmi? TNT otyordi basharasiga yo'g'im. Menimcha, endi Eiffel minorasini tagiga borish qiyin. Basharanglar yo'q. Ha, nima qila olasizlar endi? What the fuck? Qanaqa qilib o'tish mumkin? What the fuck? Zombi avlod boshlandi! Basharangga yo'q, mana ham uchib chiqyapti. Yo, o'tyordi. Qilichini o'tyordi. What the fuck? Yana zombi izlab yuribman men. Qo'liga golden apple bu. Yo! Yo'q, qo'liga ko'zni otib yuryapti bolla. Men tomonga. What the fuck? E, bular bilan butun tunni shu yerda o'tkazamanmi? O'p chiqib qo'yyapti mana uni. Ketdimi bu yerdan? Basharangga yo'g'im. Bular spam bo'laveradi bo'lmasa. Tezroq men bitta ovqatlarni чётко bo'la olishim kerak. Buncha ko'p bo'lib ketdi zombilar. Sovqotyapman. O, qaltirab yurib qoldi. Ye, ye, ye. Ulaman. Alvido hayot.